Testlerini bacarıp bugünden keyin ko'pchilik o'quvchilarimiz bo'ldi testni bacarib bo'ldim, keyingisiga o'taman deyishadi, qog'ozlarni yirtib tashlashadi. Bu narsa ham albatta negativ hisoblanadi. Sababi nimada? Toki siz bir testni bajarib, o'shanga vaqt ajratdingiz va undan keyin xatolarni topib, xatolarni nima sababdan qilganingizni bilmagunizcha keyingi testga o'tmaslikni biz maslahat beramiz, o'quvchilarimizga shu narsalarni tajriba qilamiz. Ya'ni xatolaringiz qattaligini biling. Sizning nozik tomonlaringiz, ya'ni o'sha readingdagi nozik tomonlaringiz qattaligini topmagunizcha siz boshqasiga o'tmang. Chunki o'sha xatoliklarni to'g'rilash albatta sizni muvaffaqiyatga olib chiqadi. Bundan tashqari analiz qilishimiz kerak bo'ladi. Nimaga men xato qildim? Ya'ni xatolaringizni iloji bo'lsa bizni yozishga harakat qiling. Misol uchun men muayyan bir strategiyada xato qildim. Yoki meni so'zim yetmaganda xato qildim. Qaysidir grammatik strukturani bilmay qoldim. Demak, yana bir marta qaytarish mumkin bo'ladi. Xatolarni ustida ishlash, ya'ni bajarilgan testdan keyin uni rezultatini, ya'ni uni javoblarini tekshirib bo'lgandan keyin uni ustidagi xatolarni ustida qayta ishlab va o'sha xatolarni keyingi testda qaytarmaslik albatta bu yana bir muvaffaqiyatni kaliti hisoblanadi.